Assalomu alaykum. Ismim Jalilov Anvar. Angor tumanida tug'ilib, voyaga yetganman. Yoshligimdan sartaroshlik sohasiga qiziqishim bo'lgan. Maktab chog'larida amakimning sochlarini, ukamni, keyin dadamning sochini olib yurardim. Lekin uydagilarim sartarosh bo'lishga keskin qarshilik qilishgan. Chunki o'qimishli bo'lishim tarafdori bo'lganman, lekin oilaviy sharoitimiz to'g'ri kelmaganligi uchun oliy o'quv yurtiga o'qish nasib qilmagan. Oliy o'quv yurtiga kira olmaganimdan juda ham ko'p o'ylaganman, qaysi sohani egallasam bo'lar ekan, qaysi sohada faoliyat yuritsam bo'lar ekan, qaysi sohada ishlasam elimizga, yurtimizga manfaatim tegadi. Sartarosh sohasini o'rganishdi. O'zimizni Angor rayon markazida Qahhorov Shahriyor degan yaxshi sartarosh bolani qo'lda shogirdlikdan boshlaganman. Undan kerakli boshlang'ich saboqlarni oldim. Bu saboqlarni olganimdan keyin o'zimni mahallamda kichkinagina sartaroshxonamni ochdim. Oila a'zolarim ko'magi bilan u yerda ozgina ishlab, ish tajribam ancha oshirganimdan keyin o'zimda qoniqish his qilmaganligim evaziga Toshkentga poytaxtga borib Mirzayev Lola ismli parikmaxerga ham jinskoy, ham murskoy strijka, kolorist bu bo'yicha ham adilni o'qiganman. U yoqda o'qib yaxshi ilmga ega bo'lganimdan keyin yana o'zimda tumanimga, Angor tumaniga qaytib keldim. O'zimizni rayon markazida o'zimni adilni yaxshi bir sartaroshxonamni ochishga harakat qila boshladim. Sartaroshxonamni ochish uchun yoshlar agentligiga murojaat qildim. Ular yordam berishini va'da qilishdi, yordam berishdi. Davlatdan 30 million kredit evaziga sartaroshxonamni ochib o'zim adilni ish faoliyatim yurita boshladim. Xudoga shukr bugungi kunda salonimizda klientlari anchagina, rayonimizda salonimizda obro'yi yaxshigina. Tanho stil nomi bilan faoliyat yuritamiz. Undan tashqari Tanho stil akademiyasi bor bu salonimiz ichida. Tanho stil saloni Surxondaryo sartaroshlar assotsiatsiyasi hududiy bo'linmasi sifatida adliyadan ro'yxatda turadi. O'shaning uchun bizda hamma o'qitish sistemalarimiz takomillashgan, dokumentalni davlat ruxsatnomasiga ega bo'lgan akademiya hisoblanadi. Musobaqalarga qatnashdi, juda ham orzu qilardim, juda ham havas qilardim. Musobaqa qaysi tartibda bo'ladi, qanaqa bo'ladi, unga hech bir tushuncham yo'qligi evaziga borib ko'rib, o'z ko'zim bilan ko'rishga ahd qildim va 2019-yilda musobaqaga borishga qaror qildim. Musobaqaga bordim, qo'limizdan kelgancha ishtirok etdik, o'zimizni mahoratimizni ko'rsatdik va birinchi o'rinda egallab keldim. O'shandan keyin sartaroshlikka bo'lgan talab yana ham oshdi, shogirdlarim ko'paydi. Mana Xudoga shukr, bundan keyin ham shogirdlarimiz borib kelyapti, musobaqalarga olib borib qatnashtirib, ularga yo'l yo'riqlar ko'rsatib kelyapmiz. Sartaroshlikda birinchi navbatda insonga sabr, matonat, qat'iyatlik talab qilinadi. 14 soat, 15 soat tikka turishni o'zi juda ham katta bir mehnatda. O'shaning uchun sartaroshlik sohasiga yengil qaramaslik kerak. Bu sohani egallayman degan yoshlarimiz salonda ochganimizdan keyin o'zimdan tashqari 4 ta yoshni ish bilan ta'minlaganman. 4 ta yoshlarimiz mana shu sohada faoliyat yuritadi. Daromadimiz yaxshi, Xudoga shukr. Bir oyda 4 million, 5 million moliyaviy sharoitni bundan-da ko'tarish imkoni bor. Faqat bunda sartaroshning mahorati, sartaroshning
ilm darajasi, sartaroshni muomalasi muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Davlatimizdan olgan kreditdan mana oqilona foydalanib salonni ochdik. Xudoga shukr, ishlarimiz yaxshi ketyapti. Kreditlarni o'z vaqtida to'lab, hammasi joy-joyida. Kredit olib salonni ochgandan keyin odam insonda bir mas'uliyat bo'ladi. Davlatda mas'uliyati, sartarosh o'zining kasbiy mas'uliyati rivojlanishga yana ham turtki bo'ladi deb o'ylayman. Mana yoshlar agentligi juda ham katta yordam berishdi bular. O'shaning evaziga salonimizni ochganmiz, tashkil qilganmiz. Lekin uylanishimgacha, mana shu kasb sohani egallashimgacha, uylanishimga nima deydi? O'zim qarshilik qilganman. Yo, uylanmayman, men pul topolmasam qanday qilib uylanaman deganman. O'zim boqolmasam xotinim qanday boqaman deganman. Chunki qo'limda kasbim bo'lmagan, hech qanaqa bir diplomga ega bo'lmaganman. Sartarosh sohasini egallab, faoliyatimni yo'lga qo'yib olganimdan keyin, o'shandan keyin uylanib, xudoga shukr, mana bugungi kunda ikkita farzandim bor. Xullas, bundan keyingi hamma narsalarga o'z kuchim bilan erishib kelyapman. O'zim mana uy-joy qurdim, sohani orqasidan. Sartaroshlik sohasida endi faqat qaychi, taroqdan boshqa bizda ko'plab anjomlar ishlatishimiz mumkin. Bugungi kunda zamonaviy soch olish turmaklari bor, zamonaviy soch usullari bor. Mana yaqin-yaqindan body art strichka degan yo'nalishlar chiqyapti. Bu strichka yo'nalishida hal juda ham kam sartaroshlarimiz, parixmaxirlarimiz ijod qilishyapti. O'zim ham yaqin-yaqindan proba uchun, tajriba uchun bir ikkita olib ko'rdim. Yaxshi. Xalqimiz uni ko'rib juda ham talab oshyapti. Ishlatadigan anjomlarimiz bor, mana mashinkalarimiz bor. Bunda sochni har xil strichkalarini olsak bo'ladi. Kalta, uzun. Mana qaychilarimizdan foydalanamiz. Mana bu qaychilarimiz ham bir ko'rishda oddiy ko'ringani bilan, lekin Yaponiyadan keltirilgan qaychilar bular, Yaponiya qaychilar. O'z ishini boshlayman degan yoshlarga, o'z tengqurlarimga shuni maslahat beraman. Hukumatimiz tarafidan, davlatimiz tarafidan berilayotgan imkoniyatlar juda ham katta. Bulardan to'g'ri va oqilona foydalanish kerak. Agar kimningdir qo'lida kasbi bo'lsa, kimningdir qo'lida hunari bo'lsa, uni rivojlantirmoqchi bo'lsa, qo'rqmasdan kredit olib, davlatimizni oqilona siyosatidan foydalanib bemalol yuksalsa bo'ladi. Bunga hech qanday qo'rqib yoki ikkilanib o'tirish shart emas. Mana men o'zim oddiy sartarosh sifatida xudoga shukr, yaxshi ishimiz, klientimiz hammasi juda ham zo'r. Yoshlarga qo'rqmaslikni maslahat beraman.